variantga bo'lib berishga yo'q, variant bo'lib berishga yo'q. Yo'q, uni qarshi egasimiz, unaqa olib sotganmiz. Ha, mashina o'zingiz nomingizda, o'zingizniki gap bo'lishi mumkin emas. Bu mashina aytibman, tayyorlatgani, buni tayyorlatsak mana bozorga tayyorlanmagan mashina. Dehqonda o'zini haydab kelganmiz. Oddiy bir moyka qilib haydab kelganmiz. 2011 yilda ishlab chiqarilgan mana Captiva avtomobilimiz, ikkini uch qilinganidan bitta chiqdi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana yana bitta Captiva 3 avtomobilimiz. Sevgili mashina 2013 yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 avtomobili mana. 2018 yilda ishlab chiqarilgan. 2018 noyabr. Captiva 4. 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana yana bitta Captiva 3 avtomobilimiz. Sevgili mashina bozorda. Kela mana. 3 obyomdagi motor, VVT, V6 obrazni mashina. Balon holatlar, anaqa chiroyli sakka diskada balon holatlar, yomon emas, 20-lik diski. Salon holatlari mana. Poliklar, qo'llamniki chexol qo'yilgan ekan. Ichida abagriflari bor, avtomat, mana monitor o'rnatilgan mana. Mashinada. Xo'p. Holat yomon emas mashina. Yaxshi. Sidinalar yotqizilgan. Sidinalar yotqizilgan. Gaz yo'q. Orqa bagajdami? Kraska qayerda edi? Bagajda o'zida. Bagajda o'zida kraskasi bor. Tak. Yurgan qancha edi? 131 000. 131 000 yurgan. 13 faqat o'sha orqa bagajda kraskasi bor. Tamam. Narxi qancha so'rab turibsiz? 15800. 15800 so'rab turibsiz. Bermagansiz bo'ldimi? 15000ga bermayapman. 15000ga bermayapsiz-a? Qancha 100-200 qo'shsa bor ekanmi? Yo'q, 15300 bo'lsa beraman. 15300 bo'lsa gap yo'q. Variant bo'lib berish barter? Yo'q, qanaqasi yo'q. Yo'q. Barter bor. Barter bor. Lobey mashinaga barter qo'yaman. Ha, mashinaga. Xo'p, telefon nomerlaringiz qaysi biri? 705 705 97-lik. 97-lik 705 56-99. 56-99. Shakamizga telefon qilishsa, mashina egasini o'zidan kelishtirib berishadi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 avtomobili mana. Rangi qanaqa? Qoramagami? Qop-qora. Qora. Choka ham bo'lib ko'rinib ketyapti, shunga so'radim. Salon holatlari. Gaz bor. Propanmi? Yo'q, metanmi? Metan. 4-chi pakelini metan, 106 km yuribdi. Mexanika birdi biri. Tak, mashina salon holatlari, video registratorlari bor. Salon nima deyiladi buni? Jigarrang salonmi? Qanaqa salon? Lattali. Kojamas. Poliklar bor, yomonligi yaxshi. Zapaska balon mana. Yo'qda gaz balon ekan. Yaxshi, mali bu bir. Ikki mashina lazim bo'lmoqmi? 13 aka yurgani qancha? 106 000. Ha. Kraskasi? Tozza. Kraskasi top-tozza. Mhm. Balonlari ham holati yaxshi ekan o'zini sakiriskasida. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 14,5 000dan ozgina o'tib beramiz. 14,5 000 ozroq o'tasiz. Mhm. 14larga bitami? Ha, kelishtiramiz. 14larga kelishtiramiz. Gaz gazlari bor, kaskasi toza, 13. Ha, bulachi. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 98-100-0150. 98-100-0150. Tak, variantga bo'lib berishga qanaqa bo'ladi? Yo'q, unaqasi yo'q. Mayliga, sog' bo'ling. 2011 yilda ishlab chiqarilgan mana Captiva avtomobilimiz, ikkini uch qilinganidan bitta chiqdi. Sergelikdan, oppoq rangidan. Xo'p, uch obyomdagi motorlik. Ikkini uch qilingani 2011. Balon holatlari mana chiroyli o'zini sakka diskasida balon holatlari yomon emas. Salon holatlari print yumshoq koja. Tak, mana unaqa yaxshi polik tashlangan chexol mana yaxshisidan. Sidinal abagrev, avtomat, o'zini audio sistemalari mana aniq rol qo'yilgan ekan. Video registratorlari bor mashina.
Salon holatlari yaxshi, yomon emas. 2011-2003 qilingan mana. Ol usti. Ish qilinibdi. Так, полный привет була. Yurgan suvi. 2011-128,000 probek. 128,000 yurdingiz aka? Kreskasi top-toza dedingiz a? Top-toza 2003 qilingani. Так, qancha so'rayapsiz aka buni? 14-8 qilib beramiz aka. 14-8 qilib beramiz da, to'g'rimi? Xo'p, variantga bo'lib berishga? Yo'q, variant bo'lib berishligi yo'q. Yo'q, unaqa shu. Egasimiz unaqa olib sotganmiz. Ha, siz mashina o'zingiz nomingizda, o'zingizniki gap bo'lishi mumkin emas. Так. 14-8 taqilgan dedingiz. Endi gaplashiladi, okey. Gaplashiladi. 14-8 telefon qilishsa. Telefon nomeringiz? 90-lik. 935. 935. 4447. 4447 shu nomer bilan bog'lansam, egasini o'zidan kreskalar tozda ekan. Captiva. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. 2018 noyabr. Captiva 4 24500 yurgan. 24500 yurgan. Kraskasi 51950 yurgan probek. Ya, probegi 51950. Narxi mi? 24.5. 24.5 narxi. Так, salon holatlari mana shu. Koja salon. Avtomat sizin abogresslari bor mashinada. Salon holatlari yaxshi. Gaz ham bormi aka? Propan. Propan? Propan gazlari bor ekan. 48-talik balon. 48-talik. Tagiga qo'yilgan. Ha, bu zapaskani o'rniga qo'yganda. Zapaskani joyiga. Tabletka. Qancha yuryapsiz aka bu bilan? 48-ta bilan 310 km yuradi. 48-ta bilan 310 km yuradi. Tonirovkalari bor. Kreskasi qanaqa aka? Kreska yo'q. Kreska yo'q. Petna yo'q. Petna yo'q. Hozir kreska, bir qo'l mashina. Bir qo'l mashina, kumxor. Yaxshi, yangi balonlar, ha? Balonlar yangi, kumxor solis. Kumxor solis. Tonirovkasiga qancha bor aka? Tonirovkani yaqinga muddat tugadi, ya'ni yangilayman. Ya'ni yangilab berasiz aka. 1 yil olaman desiz. Ha, 1 yil yo'q, o'zi shu bilan yuraveradi. Shu bilan yuraveradi. Gap yo'q. Yuraveradi. Xo'p, buni nech pul? 24,5 so'rab turibsiz. 24,5 deyapmiz, va kelishtiramiz. Kelishtiramiz. 51000 probek halolmi? Halol. Halol, qaytarilmagan. Gap yo'q. Qaytarilgan. Xo'p, bu mashinani aytibman, tayyorlatgani, buni tayyorlatsak. Ha, bozorga tayyorlanmagan mashina. Dehqonda shunday haydab kelganmiz. Oddiy bir moyka qilib haydab kelganmiz. Gap yo'q aka. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun telefon nomerlaringiz? 97-lik 536 97-536 96-66 96-66 mana akamizga telefon qilsa, akamiz o'zining mashinalari 24,5 so'ralyapti, 51950 km yurgan, 18 kelishtirib beradi. 2018-yil Captiva 4 40000 yurgan, toza. Yo'q, mana 2-4 abrumdagi balon holatlari mana. Tonirovkalari bor ekan. Olishdi. Salom. Qaysi kanaldansizlar? Ravshan Begus kanalidan ekan. Roliklari bor aniqi. Chexol bor ekan, sizning abogresslari. Salom holatlari. Tonirovka. Zo'r karatchi shu. 48-40000 yurganmidi? Un 8-40000 yurganida, tozda. Top toza. Top toza. Tonirovkasi qancha bor aka buni? Tonirovkasi 5-6 oy boshlik. 5-6 oy bor. Narxi qancha buni? Narxi 25,5 so'raymiz, kelishtirib beramiz. 25,5 so'ralyap, kelishtiray. Variantga ham borasizlarda. Barterga bor. Barterga bor. Xo'p. Buni yili necha aka? Bu ham 18-37000 yurgan. 18-37000 yurgan top toza. 26,000 so'raymiz. Buni 26,000 so'ralyapti. Kelishtirib beramiz. Qancha bor? Bu ham 2-4 Captiva 4 balon holatlari. Так, salon holatlari mana bu. Mavniqi yaxshi bo'lib qo'yilgan ekan, koja salon. Sizga apokrif, climate control, cruise control deganlar hammasi bor. Şey, koja salon. Так, bu. Holatlari yaxshi. Sidinalarim ideal holatda turibdi ekan.
Aka bu qancha dediniz? 26000. 26000? Kelishtirib beramiz. Bu holat ideal ekanda. Yurgani 37000. 37500 bo'ldi. Ham ideal. Yurgani ham hech qanday xarajati yo'q. Yurishlari zo'r. Yurishlari zo'r. Rasxodi qanaqa? 2.4 ta, 7 8 ta dedi shunaqami? Nimasi? Benzin. Yo'q, 14 litr. 14 litr, ha? Xo'p, bu ham sizdan Captiva 1. 12 150 ming yurgan top toza. 12 150 ming yurgan top toza. Motor obkatkada 1200 dollarga yaqinda motor qildi. Moy poyi yemaydi. Kraskasi toza. Yaqinda motor qilingan. 15 ming so'raymiz, kelishtirib beramiz. 15 ming so'ralyapti, kelishtirib berasiz. Top toza. Top toza. Gap yo'q. Ko'rsatib qo'yaymi yo'q? Motor holatlari yangi qilingan ekan hali. Xo'p, balon holatlari, kumxosols. Salon holatlari mana. Bu ham koja salon. Avtomat, sizga abagrev. Chama amrasas bor buni ham. Da, bunda faqat tonirovka yo'q ekan. Lekin kraskasi toza. Tiva 2. Abi, aka. Aka. Aka bularga bitta nomer. Qaysi nomerga chiqsin? 90lik. 979. 979. 00. 00. 29. 29. Bular probeglari hammasi halolmi? Javob, kelib ko'rib tekshirib olsa kraskalari uyalib qolmaymiz, xudo xolisi. Egasidan olganmiz, yurganini berishgan. Biz aylantirmaymiz. Aha. Bo'ldi, o'sha nomerlar bilan telefon bog'lanib, kelishtirib berishaman mana Captiva 4, Captiva 2 avtomobillar. 2018 yılda ishlab chiqarilgan yana bitta Captiva 4 avtomobilimiz akalar, mana oppoq rangidan, Sergelidan, polnichi tonirovka qilingan mashina. Tonirovkalari keyingi yil yozgacha ekan mana polni tonirovkalari. Captiva 4. 19500 km yuribdi, hali 20000 ham bo'lmabdi mana. Shifkalar. Xo'p, polniklar, koja sidini. Mashinada sedan abagrevlari, avtomat, salon holatlari, video registratorlar, mashina holatlari ancha yaxshi mana. Tablonda ligrovka qilgichlari. Xo'p, yana salon holatlari anchagina tiniq ekan. 19500 yurgan. 20000 ham bo'lmabdi hali holatlari mana. Tonirovkasi keyingi yil yozgacha aytdim. Balon holatlari yaxshi, yangi ekan. Roli o'zini sakka diskasida mashinani. Tak, nimasini ochaylik, motorini. Xo'p, buni faqat kraskasi. Mana bu krilo, kapotda. Mana bu kriloda bor ekan, motorgacha o'tmagan. Tak, bu krilo kapot almashgan. Bu o'ziniki, bunga o'ziga sepilgan. Xo'p, kraskasi motorgacha o'tmagan ekan mana 2.4 abyomdagi motor. Mashinani qiziq etganlar bo'lsa, kelib ko'rib tekshirib olsa, narxi 22.5 so'ralyapti, kami bor. Kelishtiradi. 2.4 kanomishni. Tak, telefon nomerlari mana 99 710 0002. 94 675 77 70. Mashina mana holati. Kraskalarni kelib ko'rib telefon qilsa bog'lanib, aka bilan 22.5 kam bor.